qimirlamas, hech kim qimirlamas. Mashina joyida turinglar. Mingbuloq tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan 17-fevral kuni navbatdagi tezkor tadbir natijasida Mingbuloq tumani madaniyat mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro o'z yashash xonadonida moddiy manfaat evaziga tavakkalchilikka asoslangan kartaga pul tikish orqali qimor o'yinlari uchun sharoit yaratib berganligi aniqlandi. Tadbir davomida 4 nafar qimor o'ynayotgan shaxslar tomonidan o'yin uchun tikilgan 625 ming so'm pul va xonadon egasi qimorxona tashkil etib berganligi uchun olgan 200 ming so'm pullari hamda bir pachka karta bayonnoma asosida daliliy ashyo sifatida olinib, tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi. Mazkur holat yuzasidan Mingbuloq tuman ichki ishlar bo'limi tergov bo'linmasi tomonidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 278-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Barcha fuqarolardan amaldagi qonunchilik talablariga qat'iyan rioya etish, noqonuniy qimor o'yinlarini tashkil etmaslik va ularda ishtirok etmaslik so'raladi. Qonun ustuvorligini ta'minlanishi har bir fuqaroning burchidir.